avtomobil yo'lda ishonchli harakat qilish uchun sifatli ehtiyot qismlar kerak bo'ladi. Shu o'rinda GMP kompaniyasida ishlab chiqarilgan podshipniklar va shunga o'xshash ehtiyot qismlarni sizlarga tavsiya etaman. G'ildirak, rul yoki dvigatel podshipnikining to'g'ri ishlashi bu haydovchiga xavfsizlik va qulaylikni ta'minlab beradi. Bugungi kunda GMP avtomobil ehtiyot qismlarini ishlab chiqaruvchi yetakchi kompaniyalardan biri hisoblanadi. Kompaniya fabrikalaridan Yaponiyada 6 ta, bundan tashqari esa Angliya, Germaniya, AQSh, Koreya, Hindiston kabi mamlakatlarda joylashgan. Mahsulotni yuqori sifati mashhur avtomobil brendlarining katta talabi bilan tasdiqlangan. Toyota, Kia, Hyundai, Skoda, GM, Chevrolet, Audi va boshqalar. GMP zavodi yiliga 4 million tadan ortiq podshipnik ishlab chiqaradi. Bu borada dunyoda yetakchi hisoblanadi va 10 000 tadan ortiq mahsulot assortimentlari mavjud. Exap kompaniyasi barcha avtomobil ehtiyot qismlarini sifatliligini va originalligini ta'minlab beradi. 1175 ga qo'ng'iroq qiling yoki Exap.uz saytimiz orqali buyurtma bering. Exap faqat original mahsulotlar.